yog'ingarchilik vaqti loy yozda esa chang tuproqqa aylanadigan yo'llar oqdaryo tumani markazidan 25 besh kilometr uzoqlikda joylashgan qoratuxum qishlog'i aholisini uzoq yillardan beri yo'l muammosi qiynab kelardi qishloq aholisi bir necha bor o'ydim chuqur yo'llar muammosini tuman mutasaddilariga aytishgan ammo muammo ochiqligicha qolavergan men 84 to'rtinchi yil chiquvdim uyimga shundan beri ko'chamiz yaxshi bo'lganini bilmayman odamlar bahali qidirad anavi qilib tosh to'gib picha to'g'rilab anava bir baribir masda yo'limiz qishlog'imizga tez yordam mashinalari kelishga ham og'irnardi sababi qishda yo'llarga to'planadigan suv mashinalar yurishga imkon qoldirmasdi deydi shu yerda yashovchilar yomg'ir <laughs> yog'sa yo'limiz yurib bo'lmasdi shu balchiq havlo kelib qolardi yurishga qiynalardik moshinalar suv ko'lar bilmay yamaaa tushib ketar uzoq yillardan buyon qishloq aholisini qiynab kelayotgan muammo yaqindagina tayinlangan hokim yordamchisi ko'magi bilan hal etiladigan bo'ldi qishloqdagi loy ko'chalarga shag'al yotqizish ishlari boshlab yuborildi hokim yordamchisi xayrli ish yechimida favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlaridan yordam so'radi va hamkorlikda loy ko'chalar muammosi hal etiladigan bo'ldi buning uchun favqulodda vaziyatlar vazirligiga qarashli texnikalar jalb qilinib oqdaryo tumanining ichki yo'llari shag'al qilinmoqda ovoz qora tuxum qishlog'i hamda Istiqlol mahallalarida fuqarolar tomonidan tushgan murojaatlar bo'yicha o'rganish olib borilib ularni bartaraf qilish uchun maxsus texnikalar jalb qilinib 19 kilometr tuproq yo'llarga shag'al yotqizish amalga oshirildi bugun bizning uzoq yillik tashvishimiz aridi mutasaddi tashkilotlar yordami bilan loy ko'chalarimiz tosh ko'chalarga aylanadigan bo'ldi dedi. ravon ko'chalar orzusida yashagan odamlar ko'p yillik muammolarimiz mana yechilyapti xudoga shukr. yo'llarimiz yaxshi bo'lyapti tosh ko'rmagan bu yillar. bir kunda amalga oshdi texnikalar kelib mana xizmatimiz qilib yotbti davlatimizga rahmat endi loy kechib yurmaymiz xalq <laughs> davlat idoralariga emas davlat idoralari xalqimizga xizmat qilishi kerak prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan va bugun hayotimizdan tobora chuqur o'rin olayotgan ushbu tamoyil yurtdoshlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashiga zamin yaratmoqda buni birgina oqdaryoliklar misolida bilish mumkin